Yaqında Toshkentda o'tkazilgan jadidlar milliy o'zlik, istiqlol va davlatchilik g'oyalari mavzusida xalqaro ilmiy konferensiyasi davomida Buxoro Xalq Sovet Respublikasi rahbari jadid Usmonxo'ja Po'latxo'jayevning uyida jadidlar merosi muzeyi tashkil etilishi ham ma'lum qilingan edi. Shunga muvofiq tarixchi olimlar, akademik va ekspertlar Buxoroning eski shahar qismida joylashgan Hovli Poyon madaniy meros obyektini borib ko'rishdi. Bu yer Buxoro Xalq Sovet Respublikasi rahbari jadid Usmonxo'ja Po'latxo'jayevning uyi bo'lgan. Mazkur obyekt davlat tomonidan qayta sotib olinib, u yerda dunyodagi birinchi jadidlar merosi muzeyi tashkil qilinmoqda. Muzey madaniyat va san'at jamg'armasi ko'magida shakllantiriladi. Bu Usmonxo'janing o'zlari ulg'ayib, o'zlari katta bo'lgan va Turkiyada o'qib kelishi bilan shu yerda bir ikkita xonani ajratib, o'zining saroyday uyining bir qismini maktab qilib, yanaki amir tomonidan xohlagan shahringizga qozilikka, qozikalonlikka tayin etilishingiz mumkin degan paytda bizga millatni, o'sha yoshlarni tarbiyalashdan boshqa maqsad yo'q. Shu maktab ochgan edi va bugungi kunda mana shu zotlarning xotirasi uchun Buxoroda katta bir muzey ochish rejalashtirilgan. Shu uchun dunyo jadidshunoslarini olib keldik. Shuningdek mehmonlar yana bir ma'rifatparvar Fayzulla Xo'jayevning uy muzeyida ham bo'lishdi. Fayzulla Xo'jayevning tarixda tutgan o'rni, oilasi haqida ma'lumotlar aytildi. Biz Buxoroda ekanligimizdan xursandmiz. Jadidlar merosi muzeyi tashkil etilayotgani katta voqealik. Muzey juda ham yaxshi joyda joylashgan. Hozir Fayzulla Xo'jayev uy muzeyida bo'lib, qalbimiz yanada faxrga to'ldi. Jadidlar merosi muzeyi kelajak muzeyi bo'lishiga ishonamiz. Shu kuni Buxoro viloyati hokimligida tashkil etilgan anjumanda madaniyat va san'at jamg'armasi ko'magida shakllantiriladigan jadidlar merosi muzeyi joylashadigan Usmonxo'janing uyini muzeyga moslashtirish bilan bog'liq taqdimotlar qilindi. Hovli Poyonda amalga oshiriladigan qayta restavratsiya ishlari, yaratiladigan sharoitlar, yangiliklar haqida batafsil ma'lumotlar aytildi. Odatda biz muzey deganda o'tmishni bir hayotni qismini olinganda eksponat sifatida saqlab qolamiz. Yo'q, unday bo'lmasa kerak. Bu jonli muzey bo'lib, meni nazarimda o'sha 100 yil avvalgi jadidchilik faoliyatini kelajak bilan bog'laydigan rishta bo'lishi kerak. Va tabiiyki, bu o'rtalikda bizni nimamiz, bugungi kunimiz, bugungi harakatimiz, muzeyni vujudga kelishi, boshqalar, Usmonxo'ja, Fitrat domla, Fayzulla Xo'jayev boshqalar vosita bo'lishi mumkin. Taqdimotlardan so'ng akademik jadidshunos olimlarning mazkur muzeyda jadidlar ruhiyati yorqin aks etib turishi, shu bilan birga zamon talablari asosida bo'lishi lozimligi haqida fikr-mulohazalari tinglandi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.